Afg'onistondagi tug'ruqxonalarda onalar chidab bo'lmas azoblarga duchor bo'lishadi. Og'riqni yengillatadigan dorilar yo'q. Faqulodda holat yuzaga kelsa, bartaraf etishga zaxira juda oz. Bu yerga faqat ayol shifokorlar va hamshiralar kiradi. Ular jiddiy vaziyatda qolgan ayol atrofida girdi kapalak. BBC Oraning suvi erta ketib qoldi. Sarita harakat soriga yordam berishi mumkin bo'lgan yagona ayol shifokor. Bolani bir amallab tug'dirib olishdi. Chaqaloqning yuragi sust urmoqda, ammo nafas olmayapti. Unga qarash uchun erkak shifokorni chaqirishdi. Juda jiddiy va qaltis lahzalar. After half an hour of intense effort. Yarim soat urinishlardan so'ng qizaloqning ahvoli yaxshilandi. Shifokorlarning bizga aytishlaricha uning omon qolish ehtimoli bor, ammo bu kabi holat bu yerda har kuni kuzatiladi. Haftaning o'rtasi va hamma xodimlar ishda. Shunday bo'lsa ham, 200 ming aholisi bor mintaqadagi shifoxonada atigi bir ayol shifokor va 5 tibbiy xodim bor xolos. Bu yerda inson hayoti qil ustida turadi. Qizaloqqa nom qo'yamiz degan kuni uning joni uzildi. Bu kabi holatlar ko'p ro'y beradi. Badaxshonda yangi tug'ilgan chaqaloqlar orasida o'lim holati 2 karra ko'paydi. Bunga sabab Afg'onistonga xorijiy yordam o'tgan yil muzlatib qo'yilgani. Bu urushlardan vayron bo'lgan mamlakatda 20 yilcha chaqaloqlar o'limini kamaytirish yo'lida ishlandi. Bugunga kelib erishilgan natijalar yo'qqa chiqmoqda. Mana shu yo'llardan tug'ruq tutgan ayol bilan safar qilishni tasavvur qiling. Abdulhafizning rafiqasi va Amir Muhammad hamda Nahidning onasi yo'lda jon berdi. Shifoxonaga mana shu abgor yo'llar bilan kelishgach, ularni ortga qaytarishdi. Bu yerda tug'ruq uchun lozim bo'lgan sharoit yo'q ekan. Zainab 38 yoshda edi. Men butun borlig'imni yo'qotdim go'yo. Yakka yolg'iz qoldim. U hayotim ustuni edi. Usiz hayotimda ma'ni qolmadi, deydi Nahid. Qo'shni qishloqda Sher Bahodirning singlisi Zarman ham ikki shifoxonadan ortga qaytarildi va uchinchisi tomon ketayotgan vaqtda vafot etdi. Sher Bahodir singlisining qizini otalik qoldi, chunki otasi Eronga ish izlab ketgan. Sarak sahiy meshud. Agar yaxshi shifoxona va yo'llar bo'lganda singlimni yo'qotmasdim. Endi qizining taqdiri nima bo'ladi? Badaxshonning markaziy shifoxonasi mintaqadagi boshqalardan ko'ra yaxshiroq jihozlangan. Ammo xorijiy yordam to'xtashi bilan kasalxonadagi o'rinlar qisqartirildi. Har bir o'rinda kamida ikkitadan ayol. Bu vaziyat qanchalar tez yomonlashayotganiga bir dalil. Mana bu va qo'shnixona homilasi tushgan ayollar bilan to'la. O'tgan yilda shifokorlarga ko'ra homila tushishi 2 barobarga ko'paygan. Ruhiy siqilish va ochlik asosiy sabab ekanligi aytiladi. Aziza har kuni nima yeyishini aytadi bizga. Ertalab nonushtaga choy ichaman, tushlikka ham shu. Ammo kechqurun biror narsa pishirib yeymiz. Homilam tushgan kuni ovqat yemagandik. Men o'sha kuni qarindoshlarimizning uyiga biroz un va guruch olib kelishga borgandim. Kelib o'zimni kuchsiz his qildim va qon ketib qoldi. Tepadagi qavatda chala tug'layotgan bolalar soni ortib bormoqda. Mana bu chaqaloq 7 oylik dunyoga keldi. Unga hali nom qo'yishmadi. Hamshira va shifokorlar juda toliqqan. Toliblar qizlarning o'rta maktabga borishini taqiqlab qo'yar ekan, ayol doyalar va hamshiralar soni yana ozoyishi aniq. O'tgan yili afg'on ayollari uchun o'ta og'ir bo'ldi. Kuchli zarbalar ostida qolishdi. Bu og'ir vaziyat mamlakatdagi tug'ruqxonalarda yaqqol namoyon bo'lmoqda.